Odamlar nima bunaqa mol dunyo orttirsa, mashina olsa birdaniga o'zgarib oladi, o'rta. Bilmayman. Lekin men senga javob beraman. Millioner bo'lib ketsaman, mana shunaqalarga o'xshab o'zgarib olmayman. Voy yurmaysanmi, Jiguli? Dinozavrlar davrida qolib ketgan mashinada yuribdi bu qalla. Hamma yoqqa mashina qo'yib ketishadi. Mana Spark nima qiladi, var? Kerak emas mashina. Nima qo'lingni tushirib o'tgani? Ketganga sani. Qalaysan, qani tizimsan? Tanimadim. Sanjar mi o'g'ayni? Alvar. Sanjar. Asqar. Sanjar. Avatar. Men Sanjar mi o'g'ayni? Insta bilan o'qiganmiz arxitekturada. Tanimayapsan mani o'g'ayni? Tushundimmi? Men Westminster'ni bitirganman. Qanaqa arxitekturada. Bor o'ynagan bor. Millioner bo'lib ketsam, mana shunaqalarga o'xshab o'zgarib olmayman.